Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan harbiy Minecraft. Nima? Dunyoning eng baland joyidan eng past joyiga water drop qiling. Agar water drop qila olsangiz, bitta obuna mendan. Qani ketdik. Albatta sizlardan obuna kutib qolaman. Qani boshladik. Hop hop hop. Hoppa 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 hop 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 hop. Ha, hoppa. Hop hoppa. Qani hoppa hoppa hoppa, tezroq tugatish kerak edi bu videoni. Qani sizlardan like, obuna, komment kutib qolaman. Talab qilinadigan narsa shular. Hop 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 hop. Hop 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 hoppa hoppa. Bu yerga qachon chiqamiz endi? Bilmadim. Xullas do'stlar, men buni hozir oxirigacha yetkazgandan keyin videoni boshlayman. Yana qachon yetib kelamiz endi? Va nihoyat yetib kelibmiz shekilli. Hozir. Qani, yo bismillah, albatta sizlardan like obuna kutaman va men buni qila olamanmi? Qani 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 qani. O'tir o'tir o'tir. Va men buni qildim. Men kachopman. Jon. Xullas sizlardan like obuna kutib qolaman. Hozircha xayr do'stlar, like, obuna, komment kutib qolaman. Yana kimdan sharti bo'lsa, albatta beringlar, bajarishga harakat qilaman. Xullas, xayr.